bugungi kunda odamlar orasida oson pul topish va tez boyib ketishga demak xirs qo'yish va undan tashqari telefonga bog'lanib mukkasdan ketish oqibatida aytaylik o'sha totalizator xususan 1xbet o'yinlarga kirib qolish holatlari kun sayin ortib borayotganligini kuzatishimiz mumkin. Azamat, eng achinarlisi bu o'yinlar oqibatida qanchadan qancha yurtdoshlarimiz mol-mulkidan, sog'lig'idan ayrilib qolmoqda. Hatto o'z joniga qasd qilib, bevaqt o'lim bilan yuzlashmoqda. Molini, jonini tikishga sabab bo'layotgan bu o'yindan kimdir yutuq bilan chiqib keta oldimikin? Hozirgi lavhada totalizator xususan 1xbet o'yini va uning oqibatlari haqida ma'lumot beriladi. 1xbet shunaqangi sistemada yaratilganki, u bitta axborot tizimi. Bu tizim ishlab chiqilgan, tizim shunaqangi programmalashtirilgan, algoritm shunday ishlanganki, hech qachon yutqizmaydi. Bu narsani hech kim tushunmayapti, anglab yetmayapti. Bu mayli qachondir kimdir 10 million, kimdir 50 million yutar, lekin u undan 10 barobar, 100 barobar yutqizgan holatlari ko'payib ketgan. Afsuski, aynan shuning uchun ham 1xbet o'yiniga pul tikkan odamlar bor-budidan ayrilib, qarzga botib qolmoqda. Bu holatlarda ruhiy tushkun holatda bo'ladi. Ruhiyatiga bu salbiy ta'sir ko'rsatadi, qarzdorlik boshqa holatlar. O'ziga yagona yo'l o'zini osish yoki o'zini joniga qasd qilish holati mana shu qarzdan qutulishning yagona yo'li deb o'ylaydi. Dalillarga ko'ra, odamlarning qaysidir bir sportchi yoki biron jamoaga pul tikish orqali bunday o'yinlardan daromad topishi hech bir iqtisod qonunlariga to'g'ri kelmaydi. Shuningdek, mehnat qilmasdan uning tez va oson boyib ketishi uchun xizmat qiladigan vosita ham bo'la olmaydi. Lekin hanuzgacha biz fuqarolarimiz, xalqimiz buni to'liq anglab yetmayapti. Bunga sabab birinchi o'rinda bizi aholida, fuqarolarda 1xbet o'yinini salbiy jihatlari to'g'risida tegishli tushunchalar, ko'nikmalar mavjud emas. Qonunchiligimizda bu bunday tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarga ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilangan, ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizning 191-moddasida shu qumor o'yinlarida ishtirok etganlar yoki jinoyat kodeksining 278-moddasida ushbu o'yinlarni tashkil qilgan shaxslarga nisbatan javobgarliklar belgilangan. Ulamolar bugun ommalashayotgan totalizator o'yinlarining barcha turini qumorning yangi talqinlari deb nomlashmoqda. Agar kimki farzand boqyapman, oila tebratyapman shu o'yinlarning orqasidan, ya'ni qumor o'yinlarining orqasidan deb intilayotgan bo'lsa, harom yedirgani uchun alohida gunohkor bo'lishadi. Harom yeb o'sgan bolalardan oqibat kutmasinlar. Harom yeb katta bo'lgan boladan faqat jinoyatlar keladi. Bu ishni bilmay qilib yurganlar bo'lsa, darhol to'xtasin. Sababi bu ish dunyo va oxiratda xorlik keltiradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda ochiq harom qilgan degan ishni halol sanashdir. Agar kimdir bu ishni halol sanasa, iymondan chiqib ketadigan kufrga olib boradi. Achinarlisi, dinimiz, milliy urf-odatlarimizga zid bo'lgan bunday o'yinlar ijtimoiy tarmoqlarda oshkora targ'ib qilinmoqda. Ko'proq sportga oid resurslarda Mostbet, 1xbet, Marafonbet kabi shu bukmekerlik kompaniyalarining reklamasi keng tarab qilinyapti. Bu uchun javobgarlik belgilangan, chunki bukmekerlik faoliyatiga ruxsat berilmagan O'zbekistonda, O'zbekiston Respublikasi reklama to'g'risidagi qonunda aniq belgilab qo'yilgan, ya'ni reklama to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzganlik uchun javobgarlik mavjud.